Topib oladi mana shu qaysi mashina mana. Qaranglar mana. Strelkasi ikkita, ko'ryapsizlarmi? Topdilaringizmi yo yo'qmi? Unga hozir nima qilinyapti, jiyan? Любой narsa, shunka, yo'labdi. любой narsa. Короче, mana taylar polni shuma izolyatsiya bo'lgan. Malibu 2 baram qo'yilyapti, adashmasam. Monitor qo'yilyapti. Video registrator lemik ham qo'yilyapti. Eng sifatli hozirgi kunda narxi 850 ming, kechqurun kunduzi olish juda ham zo'r. Mana ishiklari polni shuma izolyatsiya bo'lyapti. Real tuningga bemalol kelaverasizlar. Akalarning ishlari juda ham zo'r. Ajoyib qilib beradilar. Zo'r lekin. Real tuning bilasizlarmi? Men sizlarga hozir manzilni tushuntiraman, qaranglar mana. Samkochdan, kurugdan shunday kirasizlar. Chapga mana bu yoqda Real tuning. Bu Cobaltni tuning qilyaptilar. Mana bu yoqda yana bitta Cobalt. Nima Cobalt legendani ko'pchilik juda ham yaxshi ko'radi. Nimaga bunaqa? Qaranglar mana, bu mashinani polni chochib tashlaganlar. Torpedasi esa polni koja bo'lyapti. Kim tikkan bo'lsa ham juda ham zo'r qilib tikibdi, gap yo'q lekin. Mana pollari ham endi shumka bo'lsa kerak. Bunga ham Malibu 2 bar qo'yilyapti. Gap yo'q lekin patologlari уже bo'libdi. Mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiraman. Real tuningga murojaat qilsalaringiz, ishlari juda ham zo'r, akkuratni qilib beradilar. O'rtoqlar, unaqa mashinani qanday bergan bo'lsangiz, shunday olasizlar. Bu yoqlari qirilib, bu yoqlari qirilib, unaqa narsa bo'lmaydi. Mana Cobaltchi akalar, bitta like.